Hamiga assalomu alaykum. Mana Honda Accord'ga Magic Air 906 qo'yib beryapmiz. 2008-yil mashina, lekin sastayani tiniq. Avtomat fonlari. Avtomat karobka. Shu mashinaga 906 bilan i antiradar qo'yib beriladi. Yuklari bilan yopiladigan qilib. Mana Honda 906 ni qo'yib bo'ldik. Hozir ham tekshiramiz. Yopdi. Mashinani o'tkazdi. Hop, endi ichi bostirib bagajni o'tkazamiz. Bagajni ishlatdi. Endi pultdan zavod qilish tekshiramiz. Mana pultdan ham zavod bo'ldi. Kimga kerak bo'lsa telefon qo'yasiz.